Selamun Aleyküm. HTML kursumda ikinci video kursuya hoş geldiniz. Bu video kursda sizler bilen tag ve elementlerini o'rganamiz ve video oxirida mana bunga o'xshagan yozuvni browserda chiqaramiz. Birinchi bo'lib HTML fayli ochamiz. O'tgan videoda text fayli ochib, uni HTML fayliga o'zgartirib, keyin Visual Studio'da ochishni o'rgatgandim. Bu videoda Visual Studio'nun uzdan fayl açacağımız HTML fayl. Kırgan paytda shunga o'xshagan ko'rinish bo'ladi ve Control ve End knopkasini qo'shib bosasizlar. Keyin tilni tanlaysizlar, Select Language, HTML yozasiz ve oddiy Hello yozib ko'ramiz. Tekshirish uchun ishlatdim. Undan keyin Control va S ni bosib saqlaymiz. Control Save bo'la. HTML nomini index qo'yamiz. Xohlagan nomingizni qo'yishingiz mumkin. Masalan, birinchi saytim yoki shunga o'xshagan, lekin men index qo'yaman. Chunki bu veb kurslarni tugatib o'zingizni saytingizni yozgan paytingiz masalan nimadir.com yoki nimadir.uz degan saytlaringizni yozganingizdan keyin asosiy HTML fayl index nomli bo'ladi va server birinchi bo'lib index HTML faylini qidiradi. Undan keyin qolgan HTML fayllarni xohlagan nomingiz bilan atasangiz bo'ladi. Hozircha HTML nuqta o'sha index nuqta HTML bilan qilamiz. Saqlayman. Papka, qaysidir papka turgan ekan. Join tanlayman. Rabochiy stol. Rabochiy stol. Mana bu desktopda tushish kerak bo'ladi va saqlayman. Shunda chiqish kerak. Mana chiqdi. Endi buni o'sha HTML fayl yozgan HTML faylimizni olib Google ustiga o'sha browserning ustiga tashlasam yozganimiz chiqadi mana. Lekin hello ni o'zi kerak emas bizlarga. Endi tagdan boshlasak. Taglar nimaga kerak o'zi? Taglar bir yozuv yozamiz va o'shani yozuvni o'zgartirish uchun kerak bo'ladi. Ko'rinishini o'zgartirish uchun. Tag nomi, tagni nomi bo'ladi. Keyin tagni ichida hozircha content deb yozib turaman. Mana tag nomi yoziladi. Mana buni bracket dedi. Bracket ochilish bracket, tagni nomini yoziladi va yopilish bracket. Keyin ichiga content yoziladi. Nima xohlasangiz yozasiz. O'sha nima o'zgarishni xohlasangiz. Undan keyin o'sha bracket, ochilish bracket. Keyin mana bu narsani forward slash deydi. Taroqlaman. Yaxshi ko'rinish uchun. Mana. Contentdan keyin o'sha mana biz ochilish bracket qo'yasizlar va forward slash deb qo'ygandan keyin tagni yana xuddi o'sha tagning nomini yozib yopasizlar. Tagni yopasizlar. Mana bu ochilish tag deyiladi, mana bu yopilish tag deyiladi. Ichidagi esa content. Hammasi bo'lib element deyiladi. Endi birinchi bo'lib buni o'chirib tashlaymiz. Birinchi bo'lib paragraf elementidan boshlaymiz. Kishirishdan shu narsalar paragraf tagi bu oddiy p bilan yoziladi. P ni bosaman va tabni bossam Visual Studio o'zi tugatib qo'yadi bu yopish taglar bilan. Buni ichiga lorem deb yozib tabni yozsam mana bu tekstni chiqarib beradi. Bu tekst o'sha dasturchilar ishlatadi. Masalan, lotin tilida yozilgan o'sha shunaqa narsalarni tekshirish uchun birdaniga tekst kerak bo'lgan paytda shuni ishlatiladi.
keyin xuddi shuni olamanda Ctrl C ni bosib Ctrl copy qilaman, ya'ni o'shani copy qila olaman. İki marta xuddi shuni pastidan qo'yaman. Va browserda qarasak, mana bu bitta paragraf, mana bu ikkinchi paragraf va uchinchi. Paragraf qilingandan keyin paragraf o'zini yonidan joy ajratadi. Masalan, mana bu tekst bilan bu tekst bir-biriga yopishib qolmagan. Yonma-yonmas va arasida joy bor. Paragraf shu narsa uchun ishlatiladi. Paragrafda yozgandan keyin uni nomi kerak bo'ladi. Paragrafning nomi paragraf nomini yozish uchun header ishlatiladi. Header. Header'de 6 ta header bor. Mana H1'dan boshlab H6 gacha. H1'dan boshlasak, H1'de yozib tabni bossak o'zi tugatadi. Men o'zim shu qisqa yo'lini ishlataman. Ham bu ochib H1 yozib, keyin bularni yozib tugandan ko'ra H1'de bosib tabni bossangiz o'sha klaviaturadan birdaniga o'zi avtomatik tarzda yozib beradi. Xo'p, H1'dan ichiga header 1 deb yozmoqchiman. Buni control copy qilib olaman. H2 yozaman, tabni bosaman, Ctrl V ni qilsam, boyaga yozuv qo'yadi. H3 shu narsa qaytaraman. H tab. Control save qilib saqlayman. Faylni o'zgartirganimizdan keyin brauzerni yangilasam. Mana bu yerda xato ketibdi. Braket qolib ketibdi. Mana. Header 1 eng kattagoni va header 6 gacha kichrayib ketadi. Mana shu header buni olib tekstni nomiga qo'ysa bo'ladi. Hop, headerdan keyin header'dan keyin strong. Strong. Shu elementni o'rganamiz. Strong elementi tekstda masalan biror so'zni qalinroq yozish uchun ishlatiladi. Masalan, ana shu hello so'zini qalinroq yozmoqchiman. Mana. Yaqinlashtiraman. Ana hello so'zi qalinroq yozildi. Bu oddiy so'zlardan ko'ra. Endi masalan, men bu oxirgi so'zni qalinroq yozmoqchiman, men bu so'zni qalinroq. So'zni chap tarafida pastga tushirib olib, bracketni ochib, o'sha tag ochish tagini ochamiz va strong deb yozamiz. Strong. Strong'ni tagini ochganimizdan keyin contentda yozamiz ichiga nima bo'lish kerakligini va tagini yopamiz. Mana. Hozir shu so'zni SC degan so'zni qalinroq qildik. Mana o'zgardi. Endi strong'dan keyin yana urg'u berish uchun biror so'zga emphasize elementi ishlatiladi. M va emphasize. Bu so'zni sal o'ng tarafga yotganroq, og'ganroq qilib chiqaradi. EM yozamiz, tabni bosamiz, o'zi tugatadi va buni ichiga salom deb yozamiz. Salom. Control save va browserda yangilasam mana salom so'zi o'ng tarafga sal og'yaroq
nima uchun ishlatiladi? Masalan, kerakli so'zlar, ma'noli so'zlarni yoki notanish so'zlarni bildirish uchun. Endi ana shu mana bu tekstdagi ana shu so'zni xuddi shunday qilib urg'u bermoqchiman. Mana bu so'ziga. Mana buni chap tarafidan tagini yozish boshlaymiz. EM va so'zdan keyin tagini yopamiz. Mana o'sha so'z salon tarafiga yotdi. Endi elementlar shu tarafi borki, HTML'da bitta elementni ikkinchi elementni ichiga tiqsa bo'ladi, ya'ni qo'ysa bo'ladi. Masalan, bitta so'zni mana shu so'zni ham qalin, ham o'ng tarafga sal og'ganroq qilmoqchiman. Keyin mana so'zni o'chirib turaman. Mana strong elementi qalinroq qiladi. O'sha elementni ichiga em hozir o'rgangan elementimizda yozamizda va so'zni qaytarib qo'yamiz. Kerakli so'zda mana essay. O'sha so'zi ham qalinroq, ham o'ng tarafga og'ganroq bo'ldi. Xuddi shunday qilib bitta elementni ikkinchi elementni ichiga qo'ysa bo'ladi. Lekin strong elementi bilan boshlandimi shu content strong elementi bilan tugashi kerak. Keyin ikkinchi element oxirdan ikkinchi bo'lib turishi kerak. Masalan, hozir element, keyin strong, keyin element, keyin strong qilish mumkin emas. Xo'p, bundan keyingi element o'rgatmoqchi bo'lgan elementim bu mark. Bu ham urg'u berish uchun ishlatiladi. Mark ichiga marklangan deb yozay. Bilib olish oson bo'ladi. Mana marklangan so'zi orqa foni sariq rangga o'zgardi. Mana shu dikta so'zini orqa fonini sariq qilmoqchiman. Mark elementini ochib ichiga shu so'zni kiritaman. Va mana xuddi o'sha so'z orqa fonini sariqga o'zgardi. Ko'zga tashlanish uchun ishlatiladi bu narsa. Keyin yana bir element bor. U tekstlarni urg'u bermaydi. Urg'u berish uchun emas, tekstlarni o'ng tarafdan chap tarafga o'ynash uchun ishlatiladi. U marki. Marki xuddi shunday qilib yoziladi. Marki. Ularni o'z holicha qoldiramiz. Direction qaysi tarafiga o'tishi. Masalan, hozir o'ngdan chapga. O'zgartirmasak, o'ngdan chapga o'tadi. Xuddi shunday qolaversin. Buni ichiga boya aytganimdek lorem tekstini kiritamiz. Masalan, misol qilib ko'rsatish uchun shu tekstni kiritaman. Control save va browserni ko'rsak, mana o'ng tarafdan xuddi shu tekst o'ng tarafdan o'ynab kelishni boshlaydi. Bundan keyin yana bir element bor. Break degan. Break elementi bu to'xtatish deyiladi o'zi break. HTML'da ise HTML'da bitta elementdan keyin yoki tekstdan keyin xuddi shuncha joy qoldirish uchun ishlatiladi. Masalan, ikkita so'z yozaman.
ikkita so'z yozdim va bu so'zni, mana shu world so'zini, hello so'zini tagiga tushirishni xohlayman va orasida mana shuncha joy qoldirishni xohlayman. U uchun hello ni yonidan break elementini kiritaman. Keyin break elementi shunday elementki, u o'zi yopiladigan element. Buni ichiga o'sha ichiga content kiritilmaydi. Bu faqat bitta liniyadan ikkinchi liniyaga tushirib berish uchun undan keyin yozilgan narsalar. Mana hello world. World so'zini tushirib berdi. Agar orasini yana ham kattaroq qilmoqchi bo'lsangiz, break elementini qayta-qayta yozsa ham bo'ladi. Mana masalan, endi orasi kattaroq. Mana shu o'zi xo'sh. Bu ichiga o'zi yopiladigan element ekan va ichiga content yozilmaydi. Undan keyin yana bitta element bor. Horizontal ruler degan bu element gorizontalni mana bu chiziq tortish uchun ishlatiladi. HR yozamizda tapni bossak o'zi tugatadi. Bu ham xuddi o'sha mana bu breakga o'xshab o'zi yopiladigan element va buni o'zini kontenti bo'lmaydi ichida. HR ni shtirish qoldirsak va brauzerda ko'rsak, mana chiziq tortildi. Endi shu chiziqda masalan mana bu tekstni ikkita paragrafni o'rtasiga qo'ymoqchiman. U uchun mana bu paragraf boshlangan joy ekan. Shuni orasida HR deb yozaman. Mana ko'rganingizdek, mana bu chiziq tortildi. Xo'p, o'rgatmoqchi bo'lgan shu videoda o'rgatmoqchi bo'lgan elementlarim va taglarim shular edi. Kelasi videoda elementlarning ikkita turi bor, ya'ni block element va inline element, ana shu turlarni kelasi videoda o'rganamiz.